Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bu video samarqandliklar uchun va O'zbekistonni boshqa qishloq joylarida yashab, mana shu videoni ko'rib turganlar uchun yo'llar masalasi. O'zbekistonda yo'l o'zim chuqurlikli, har xil yamalar tiqilib yotibdi O'zbekistonni ko'p joylarida. Hozirgi video esa samarqandliklar tomonidan kelgan, samarqandlik bir g'ayrat toshib ketgan haydovchilar, malades o'sha bolalarga. O'ydim chuqur joylarni shag'al bilan bo'lsa ham to'ldirib, o'sha joyi vaqtinchalik bo'lsa ham tekis qilib, bundoq mo'shni yuradigan holatga keltirib qo'yishyapti. Hozir rasmlarni ko'rishingiz mumkin. Shunaqa yo'llar kamayishi uchun va O'zbekistonni yo'llari chiroyli ravon bo'lishi uchun bitta layk ayamaysiz degan umiddaman. Mana bu video haydovchilarni dardi, umuman aholini dardi yetib borish uchun kerakli odamlarga. Bu videoga layk bosib, kommentariyada o'zingiz fikringizni yozib qoldiring. Umid qilamanki, shu video kerakli joygacha yetib boradi va kerakli choralar ko'rilib, yo'llarimiz yaxshi ketadi hammasi. Yaxshi niyat qilamiz. Video tugadi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.